Afg'onistonning boshqa shaharlarida bo'lganidek, Maymanada ham saylovoldi harakatlari qizg'in tus olgan. Ammo hamma ham parlament saylovlarida qatnasha olmaydi. Amniyati vaziyat o'ta qaltis. Bilchiroqlik ovora 6 farzandning otasi Taliban hujumidan qochib Maymanaga kelgan. Bizlar inqilob bo'ldi, bizlarni toliblar qavladi. Bizlar mojir bo'lib 300 voy cherga kelganmiz, xotinbachamiz qolgan tolib tichiga. Bizlarni xotinbachamiz kelgani qo'ymaydi. Bizlar kelimiz mana taskiralarimiz beshtingar, ketiga bir nima urilgan emas. Bizlar bu yerda yerga borsa bir do'st rafiqqa ray beramiz deysiz. Biz qanday qilib boraylik? Shuni sizlar bizlarga aytinglar. Bilchiroqlik otaxonga o'xshab, urushlardan Maymanaga ovora bo'lgan minglab shaxslar bor. Biz bora olmaymiz. Nima ray bera olmaymiz, chunki toliblarning qo'lida, toliblar ularni o'sha joyda oldi. Endi o'rga biz bora olmaymiz. Biz ham kuyibdi, biz ray bersak, o'z nima bizni vakilga ray bersak, ammo olib bera olmaymiz, chunki o'rga amniyat emas. Foryo viloyatining Bilchiroq va bir necha tumanlarida amniyat ta'minlanmagani sabab saylov o'tkazilmaydi. Asosiy qiyinchilik, asosiy muammo shu ro'z bizlarning ustimizga fishor ketgan masala amniyatidek. Aksar mamlakatlar, aksar markaz va mahallalardagi ta'min amniyat bo'lmapti va mardum o'rga qablan sabtinom bo'lgan ular haqqidan ma'lum qoladi. Ana shu bir asosiy qiyinchilik. Unda saylov jarayonini shaffof bo'lishini qanchalik kafolat qilib bo'ladi? Saylov jarayonini tazmin qilishligini, shaffofiyatini faqat nazirin va mushohidin. Magar masoil amniyati uchalishlarni ilgari keltiradi, bizdan yo'limiz ustiga. Bu narsalarni jilovgili ham men nazarimdan mushkil. Xo'p, badalili buki, intixobotni shaffofiyatini tazmin qilayotganlar aslan o'sha nazirin va mushohidin ekan, intixobot jarayonidan yo saylov jarayonidan hisob mushohida qiladilar, nazorat qiladilar, ular shaffofiyatni tazmin qiladi. Saylov arafasida Foryobning aksar hududlari notinch bo'lgani manzarasida odamlar amniyat tiklanilishiga umid bildirmoqdalar. Qarang, biz intixobotga chara ishtirok qilmasak, Afg'oniston tuzalsa, vatan orom bo'lsa, birodar mundoq saraylar tuzalsa, vatan orom bo'lsa, musulmonlar tinch bo'lsa, qanday oromligini tilamaymiz. Afg'onistonda parlamentni saylov bo'lib o'tishiga sanoqli kunlar qolmoqda. Ammo bu viloyatning aksar hududlarida notinchliklar sabab va qurolli Talibonning tahdidlari sabab ko'plab odamlar o'zlarini saylovda ro'yxatga o'tkaza olmagan va shu tahdidlar bois saylov kuni ham bir qator saylov markazlari ochilmasligi mumkin va ko'plab odamlar saylovga borishdan mahrum qolishi mumkin.